Yig'in zali qizib ketgan bo'lib, yangi hayotga hamkorlik o'rnatgan shirkatlar bas-bas bilan qiziq munozaraga tushgan edi. Obida atrofga qarab, Akbar apandini topolmadi. Akbar apandi ko'rinmaydi-ku. Ha, Akbar apandi 3-qavatda yangi fasllik mallarning model nusxasini ko'rgil chiqib ketgan. Obida dadisining yig'inga qatnasha olmayotganligini bilib, yenik tindi. Ko'pchilik Obida bilan yordamchisini ko'rib, yig'in zaldagi rat-rat o'rinlarga kelib joylashdi. Obida bosh mudir o'rniga kelib o'tirgach, ko'pchiligi qarab so'z kulimsirab gapini boshladi. Har qaysi shirkat korxonalarining vakillari kelib bo'lgan bo'lsanglar yig'inni boshlaylik. Oldi bilan qishliq fasllik kiyim-kechaklarning bozorga selinish nisbati bir qadar yaxshi. Bu jihatda har qaysi shirkat ko'p kuch chiqardinglar. Yana ishkirdagi hamkorlik shirkatlarga mal yetkazish nisbatimi normal tartibda ketyotidi. Navbatda oldimizda kelayotgan Shanxayda o'tkaziladigan model ko'riki yolg'iz bizning foyda manfaatimizga taqishib qolmasdan davlatimizning kiyim-kechak moda sohasini dunyoga yuzlantirish jihatda muhim ahamiyatga ega. Shunga bu 10 kun ichida ko'pchilikning bir qadar kuch chiqarib, har bir shirkat o'z shirkatiga vakolatan o'rnak qatnashtirib, eng chiroyli kiyimlarni Shanxay yarmarkasiga qatnashtirish huquqiga ega. Bu bir fursat. Ko'pchilikning Xinjiangning kiyim-kechak sohasidagi o'rnini belgilik nisbatan yuqori ko'tarib, Osiyo yarmarkasida chempionlikni qo'lga keltirib, vatan uchun shon-sharaf ib kelishini umid qilaman. Obida Xonqiz to'g'ri dedi. Yaqinda Urumchida o'tkazilgan kiyim-kechak yarmarkasidami Yangi hayot shirkati o'zining qaltisliq o'rnini ko'rsatib qo'ydi. Shundaqla bizda kichik shirkatlar bilan hamkorlashib, har qaysi shirkatlarga xeyli cho'ng foyda olib keldi. Agar Shanxay yarmarkasida ufuq qozonsak, Xinjiangdagi har qaysi shirkatlarning ishkiri o'lka, shundaqla boshqa davlatlardan keladigan aylanma mablag'i uzilib qolmaydi. Buning yangi hayot qili emas, hammamizga foydasi bor. Men bu qitimki Shanxayda o'tkazilgan musobaqada Yangi hayot shirkatiga Farus shirkatimizning eng yaxshi loyihasini 10 kun ichida topshirishga kirishiman. Yana boshqa shirkatlarning fikri bo'lsa, davomli yig'inda o'tirib qo'ysanglar bo'ladi. Menimcha Yangi hayot shirkati Xinjiangdagi belgilik o'ringa ega yaxshi shirkat bo'lib qolmasdan, yana bizda kichik tipdagi sherikchilik shirkatlarga nisbatan eng yaxshi sharoitni hozirlagan muhim yetakchi deb qarayman. Masalan, Isoq Sahar shirkatimi Urumchida xeyli nomi bor shirkat. Biroq bu yaqinqi mezgilda shirkatimizda og'ir iqtisodiy masala yuz berib, shirkat polish holga tushib qolgan. Obida Xonqiz shirkatimiz bilan hamkorlashib, bu qiyinchiligimizni vaqtli hal qildi. Men shirkat nomidan minnatdorligimizni bildiraman. Yana Shanxay yarmarkasiga eng yaxshi loyihani qatnashtirishga tirishaman. Yaxshi. Ko'pchilik yig'inimizning asosiy mazmuni bo'lsa, Shanxay kiyim-kechak ko'rigida davlatimizga har qaysi o'lka shaharlar o'zlarining obrazini qayta namoyon qilishidi. Xinjiang avtonom rayonimizga men vakil bo'lib musobaqaga qatnashaman. Shunga ko'pchilikning fikri bo'lmasa, hamkorlik shirkatlar o'rtasidagi muhim aloqani saqlab, musobaqaga o'rtaq kuch chiqaraylik. Ko'pchilik hammasi bu fikrga qo'shilganligini bildirishdi. Yig'indan keyin Javlon Obida bilan ayrim paranglashdi. Javlon, Shanxay yarmarkasiga o'rnak nusxa qatnashtiramsiz? Albatta, garchi loyihaligicha bahon tepib ketgan bo'lsa-mu, menmi bir loyihaligicha bu qitimqi musobaqa shirkatimizga emas, Xinjiangning obraziga vakillik qiladi. Men cho'qim o'rnak nusxa qatnashtiraman. Agar qiyinchilik bo'lsa, menga dang. Bo'lmasa, men sizga bir loyihaligini tanishtiray. U garchi yangidan o'qish bitirgan bo'lsa-mu, qobiliyati bor. Tajribasi bor ustozlardan o'lgi asla o'z qobiliyatini joriy qildirishda gap yo'q. Rahmat Obida Xonqiz. Siz hilmi menga ko'p ishda yordam qildingiz. Agar siz tanishtirgan loyihaligicha bo'lsa, albatta e'tiborlab ishiltaman. Haros, shirkatdan boya xabar keldi. Oldin qayliq hisobotni urib yetibsizlar. Haqiqatan oldin so'rab sat bo'ldi. Javlon, biz savdo orasidagi sheriklar bo'lib qolmasdan yana do'st hisoblanamiz. Menga buncha tuzit qilib ketmang. Haros, Odila bilan qanday qo'tyapsiz? Odila yaqindan buyon bekorchilikni siz zerikib, menga tuzuk chiroy oshmas bo'lib oldi. Yo ko'ngildagini menga aytmaydi. Qiz bolaning ko'nglini tushunmak behli taskan. Obida, siz Odila bilan yaqin tonish, u burungi ishlarni zodi unutolmaganda qiladi. Qoida menga zodli sir bermaydi. U balkim hodisaga uchirgan bo'g'ashqa ba'zi ishlarni unutmoq taski to'xtayotgandir. Siz uningga ko'proq hamroh bo'lib, ko'proq tasalli bersangiz, u mu o'ngshilib ketadi emasmi? Balkim shundaqdir. Men bugun tushda uni Yangi hayot savdo sarayining oldida ko'rgan. U bozor aylanqil chiqib ekan. Ha, sizlar nima deyishdinglar? Biz ko'p paranglashmadik. Mening muhim ishim bo'g'ashqa uning bilan ahvollashib qo'ydim. Ha? Odila u Tuyuqsiz Javlonning telefoni jiringlab, ularning paringini uzib qo'ydi.
Javlon telefoniga qarab chiroyi o'zgardi. Ha, Obida, mening ozroq ishim chiqib qoldi. Biz keyin aloqalashamiz. Odila Dilmuratni unuta olmagan bo'lsa, bu Dilmuratning uni intayin yaxshi ko'rdiganligini tushuntirdi. Ayni chaqda u nima sababdan men bilan aralashdi yoki menda uningga qoldirgan ta'siri qandaq? Bular hozir muhim emas. Eng muhimi Alining deganlari rasmi yog'an. Buni aniqlash kerak. Qizi, Voy, dada. bu yerda nima xiyol qilyapsan? Yig'in oxirlashdi. Dada, biz ishxonaga kirib paranglaylik. Bey, nasıl saqchi? Bir ish bo'ldimi? Adilaning delosida ozroq o'zgarish bo'ldi. Telefon qilsam test oldingiz. Ha, boya yig'in edim. Telefonning ovozini pasaytib atgan. Zoda nima ish bo'ldi? Adilaxon qizga telefon qilsam, u men shahar sirtida 1 soat kecha borman dedi. Sizmi soqchixonaga keling. Chunki hodisada sizmi gumonliq nuqta bo'lg'achqa, haqiqiy qotilni tepib chiqqacha bizga moslashib bersangiz bo'lmaydi. Ha, buni bilaman. Ammo men hozirla soqchixonaga boray. Acaba haqiqiy qotil to'g'risida bir ipuchi tepilganmi? Javlon mashinasini haydab 15 minut ichida soqchixonaga yetib keldi. U Udil Adilaning delosiga mas'ul soqchining ishxonasiga kirdi. Soqchi Javlonni ko'rib o'tirishga taklif qildi. Qashqardagi soqchilar Baturning tog'isini topolmabdi. Biroq tunyon tushdan keyin Qashqardagi Suvanbirga qarashli soqchilar shahar suv tutashtirish 403-liniyasi suv to'smasida suvning to'lqinda to'smaning yog'chig'i ilmishib qolgan bir erkishning jasadini bayqabdi. Soqchilar jasadni tekshirib, uning dal Baturning tog'isining jasadi ekanligini aniqlabdi. Qonun doktorlarining deyishicha, uning suvda turganiga 2 oylik vaqt bo'lgan bo'lib, jasad suvda ko'pib, qanday usulda o'ldirilganligini aniqlag'ili bo'lmabdi. Bizmi Qashqar taraf soqchilarining ta'minligiga ipuchiga asosan aniq hukm chiqarmadik. Biroq uning o'limi to'g'risidagi tekshirish davomli olib berildi. Hozir masala shuki, u mu o'lib, hamda bizning gumonlanish nuqtamiz uzilib qoldi. Menimcha u odam o'zini o'ldira olmaydi. Haqiqiy qotil uning Urumchiga kelib guvohlik bermoqchi bo'lganligidan xabar tepib, uni o'ldirmoqchi bo'lgan. Uning aerodromda tuyuqsiz yo'qolib ketishi hargizmi tasodifiylik emas. U qasab o'ldirilgan bo'lishi mumkin. Menmo shunda qo'yilgan. Biroq bu ishga nisbatan gumonliq nuqta yo'q. Hozir soqchilar bu deloning oxirini davomli tekshirishga amalsiz qoldi. Soqchi pandi, hozir hisobda 2 odam o'ldi. Yana Adilaning hayotimi har vaqt xavf ichida. Agar deloni mushundaqil to'xtatib qo'ysanglar, qotilning haqiqiy maqsadi amalga oshib, yana boshqalarga ziyon solmaydi degani bo'lmaydi. Biz bundaqli deloni to'xtatib qo'ymaymiz. Hozirgi masala Qashqar tarafdagi soqchilar Baturning tog'isining o'limi to'g'risida bir ipuchi topsalar, deloda yana foydali ipuchi chiqib qolishi mumkin. Mening yana ozroq ishim bor edi. Men mang'ash turay. Agar Adila kelib qolsa, uningga bu ishlarni aytmang. Uningga pesim bo'lib qolmasin. Bildim. Xotirjam menga ver. Bir ish bo'lsa siz bilan aloqalashman. Soqchining gapi bilan Javlon soqchixonadan ayrildi. U tuyuqsiz Baturning tog'isining o'lib ketishidan qalbi ig'ir bir tashvishga tushgan edi. Javlon shirkatga qaytib kelib, yig'in ochdi. Yig'inda asosiy Shanxay yarmankasi to'g'risidagi muhim ishni o'tirg'a qo'yib, Sahar shirkatiga vakolatan o'zi yangi loyiha nusxasi tayyorlayotganligi, shunga boshqa xodimlarning o'z o'rinlarida xizmatlarni ching tutib ishlashi kerakligini o'tirg'a qo'ydi. Javlon o'zining xizmatini vaqtli bo'sh qoldirib, loyihalash bo'limdagilarga yordamlashdi. Qahar bo'lsa, Nadira bilan deyishib to'y qilishga putishdi. Biroq bu ishda Jahontoy apandining tazin roziligi yo'q edi. Biroq u qizining ko'nglini oyab, ularning aralashishiga bek kirishib olmadi. Anqar apandimi doktorxonadan chiqib, uyda yaxshi kutinib, salomatlik ahvoli xeyli yaxshilandi. Bo'lib bu Qahorning ba'zi kunlarni hisobga olmaganda kunda uyga qaytib yetishi, shundaqla Nadira ikkisining yaxshi o'tayotganligini anglab, ko'ngli xeyli oromga tushib qolgan edi. Lala bilan Shahyar bir-biriga qeydishib, gapmi qilishmag'ili bugun saq 3 kun bo'lgan edi. Lala mushu sababdan beshi og'rib 3 kun doktorxonaga bora olmadi. Odil apandi qizidan nemish bo'lganligini so'rasa, u hech nima degili unmaydi. Shahyar shirkat qurish ishlari bilan oldirash bo'lg'achqa, uni avar qilmadi. Kechalari bo'lsa ijara uyga kelib yotadi. Bugunmi u ishlarini tugatib, uyga qaytay deb turishiga telefonni jiringladi. Shahyar telefon ekranda lipildab turgan Odil apandining nomerini ko'rib, sal ishkilinib telefonni oldi. Voy, Odil daga, yaxshi turyapsiz. Ha, men yaxshi. Lekin Lala toz yaxshi emas. Shahyar, yaqindan bu yon dachiga kelmas bo'lib qoldingiz-ku. Shirkatning ishlari hozir sal oldirash.
Xodim qabul qilish, bozor ratlash ishlari bilan aldirash bo'lib qoldim. Ha, shundaqmi? Acaba Lalaga telefon qilishqimi vaqtingiz chiqmayotgan o'xshamamdi. Ishkinglarga nima bo'ldi? Laladan so'rasam javobim bermayotdi. Yo siz menga nima ish bo'lganligini demaysiz. Hozirla uyga keling. Kechki tomoqni biliyayli. Ma'qul, men hozirla boray. Agar meni davolab saqaytganingizni demagan bo'lsam, sizga buncha yelinib yurmaydim. Şahyar zardi bilan mashinani qo'zg'itib, yo'l tarafga tez suratda burildi. Yo'ldagi taksi shoferlari va boshqa shoferlar uni tillab, bir nimalarni da'vatgan edi. Şahyar o'zini sal tutib olib, mashinaning sur'atini tuvallatdi. O yarim soat vaqt ichida Lalaning dodisi oldiga kelib, mashinani to'xtatdi. Şahyar xeli uzun ishkilinib, oxiri mashinadan tushdi. Hayvatlik 3 qavatlik dacha oldidagi qurib qaqshal bo'lgan gullar ustidagi qilin qor darvoza oldiga qo'ymi yarashgan edi. Şahyar osta qadamlar bilan darvozaning yeniga kelib, eshik qo'ng'irqini bosdi. Ayol qolmay darvoza avtomatik ochildi. Şahyar darvozadan kirib, eshikni yana avvalgidek yepib dachiga qarab mangdi. Yoz bo'yi yop-yeshil ko'kirib turadigan chimliqlar ham chimliq ustidagi elangush yana havolanib o'tiradigan ustal chiralarning ustini qilin qor qoplagan bo'lib, g'uva osma chiroq ostida xuddi qotirib qo'yilgan haykallarda ko'rinadi. Şahyar uyning yeniga kelib, eshikni chekay deb qo'lini ko'tarishiga eshik taraqshib yechildi. Uning ko'z oldida qapoqlari turilgan so'rlik bir chiroy namoyon bo'ldi. Tag'a, men keldim. Ha, qenish kiring. Şahyar uyga kirishiga oshxona tarafdan chiqayotgan mazlik puroq ishtahosini g'idig'ladi. U bugun oldirash ishlagandan sirt kayfiyati yaxshi bo'lmag'achqa og'izga bir narsami solmagan edi. Pa, nima degan mazalik puroq bu? Lala tamoqqiga o'xshamamdi. Qani o'tiring. Lala yotiqida 2 kun bo'ldi og'izga bir narsa solmag'ili. Men bugun usti bir oshpazni taklif qilib, alayda uning tamoq tayyorlag'izdim. Sizmi tamoq yemagandek tursiz? Biliyayli. Odil tamoqdan burun bir ig'iz tanmadi. Ular ishkaylan o'tirishdagi jimjitlik Şahyarga sal besim elib kelgandek, go'yida Odilga qarab sus gülümsirab qo'yatdi. Ongacha oshxonadan bir oshpaz ayol chiqib keldi. Efendim, tamoq tayyor bo'ldi. Şahyar, siz kirib Lalani chaqirib chiqing. Men sizlarni oshxonada saqlayman. Bu gap Şahyarga yoqmagan bo'lsa-mu, u bu yerga kelgan ekan, bu ishga yuzlanmay bo'lmaydi. Şahyar Lalaning hujursi oldiga kelib, osta qo'lini ko'tarib eshikni chekay dedi-yu, qo'li havoda laylab qoldi. Nimaga hangib tursiz? Tez bo'ling. Tamoq sovib qolmasin. Şahyar orqasiga burilib Odilning o'ziga qarayotganligini ko'rib, darhol eshikni chekdi. Biroq ichidan sado kelmadi. Şahyar yana bir rat chekdi. Yana sado yo'q. İçi sıkılgan Şahyar 3. qitim qo'lini eshikka opirishiga eshik echilib, chiroyi sarg'aygan, chashlari paxpaygan, ko'zlari yig'idan ishib, qizirib ketgan Lala chiqib keldi. Şahyarning uningga ochiqi bo'lsa-mu, uning hozirgi holatiga qarab sal ichi og'rib qoldimi, past ovozi gap qildi. Lala, yuzingizni yuving, bila tamoq yeyli. Şahyar, bağrınız pek qattiqkan. 3 gün bo'ldi ya undidarda javob qaytarmaysiz, ya telefonimni olmaysiz. Bugun dadam sizni chillab kelmagan bo'lsa, bu uyga bir umr oyoq bosmabdingiz. Yo'q, men shu rostalibek aldirash bo'lib qoldim. Shirkat yaqinda ish boshlaydi. Buni sizmi bilasiz? Bo'ldi. Burun har qancha aldirash bo'lsangiz-mi, menga bir kun telefon qilishni unutib qolmaydingiz. Bilaman, qaysi kun sizga bayro qo'pollik qildim. Biroq bu hargizmi sizni tuan ko'yganligimdan emas, balki sizdan ansirginim. Bilamsiz? Men bu hayotimda hech qanday er kishiga sizga voy degandek o'zimni atab boqmagan. Lala pang'ida yig'layapti. Şahyar Odilning anglab qilishidan ansirab, Lalaning hujurasiga kirib eshikni yepib, uni yo'lab karvatga o'tirg'izdi. Bo'ldi, men tushunaman. Balki menga bu ish sal zarba bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Biz bu ishlarni o'tkazaylik, bo'lamdi. Menga mush gapingiz bo'lsa kifoya. Sizdan ortiq narsa talab qilmayman. Endi sizni yig'latmayman. Bo'ldi. Tez yuzingizni yuvib chiqing. Dadangiz bizni oshxonada saqlayotdi. Şahyar,
Sizden ayrılıp kalsam yaşayamayman. Endi bundaq iş yüz bermesin. Men endi sizge herkes besim qilmayman. Meni ranjitsangiz, o'zingiz azoblanasiz. Men sizning ham dadangizning oldida bir qo'ral xolos. Lekin men o'z rolimni yaxshi joriy qildirishim kerak. Şahyar sos gülümsirep koydu. Lale tazlık uyga kirip ketdi. Şahyar ko'ngli xotirjam bo'lgandek Lalaning karavatiga o'zini tashlab yetib oldi. U o'zining aslimasini yo'qotgan turmush kartinasida mujmal bir nuqta uchun ko'rash qilayotganligini bilardi. Uningchi bo'lganda hozirgi turmushi xotirjam bo'lsa-mu, burungi o'tmishi har vaqt uning yangi intilishini cheklab turardi. Lala yuzini yuyib, chochlarini chiroyli tarab bir bo'g'ib oldi. U hujrasida yotgan Shahyarni ko'rib, asta uning yeniga kelib, o'zini uning ustiga otdi. Hay, nemishqa karavatimni yetib oldingiz? Nim bo'pti. Kelgusida bu ikkimizning karavatiga aylandi. Ularning kulki ovozi yotiqidan sirtqa anglandi. Odil apandi oshxonada ularning kulkisini anglab so'z kulimsirab qo'ydi. Bu uyda bundoq kulki anglanmag'ili 3 kun bo'lgan bo'lsa-mu, menga 3 yildek bilinib ketdi desa. Hay, bu ballarniz-a. Efendim, men mangay. Ha, bo'ladi. Buningda 1000 yuan pul bor. Bugungi ish haqingiz. Bu bekli jiq bo'lib ketdimi qandaq? Ha, hech qisi yo'q. Bugun kayfiyatim yaxshi. Balkim siz tayyorlagan taomlarning ta'mini tetimay turib, lazzatidan huzurlanganimdan-ki xushallik bo'lsa kerak. Əmsi men qaytay, tamaqlasın işlik bo'lsin. U ayol chiqib ketishiga Shahyar bilan Lola qo'l tutishgan holatda oshxonaga kirib keldi. Nima? Bu yigitning yuzi menigidimi cho'ng ekan ha qizim? Bugun ichilibli ketibsiz. Uyay dada bundaq gap qilmanga, siz men uchun yanada eng muhimjimi? Shahyar Odil apandiga qarab so'z kulimsirab qo'ydi.